clap them cheeks. Clap them cheeks. 9999999 Sarush fizwa zichanda Amzas dafa darmania Wallah rushmozas kandai Epedamas hamanda Epedamas hamanda. Don't try to get on cotter chasma. Oh, this is a mold. Tizzy is a cotton chimiatke. Do'shatak, ishlasam sizga ham qutaqtanlayasmi bilet? Xalqdi. Tizaringizdan qutta ham chiqmayapti. Qo'lingda. Qutta it desi it ekansinga mazga qangira bermay idiotsa-shi. Mısıqlarga juqtirasmi ne maska taqpaysin? Bar, xazayinan sura maskan ber deb ishak. Likey. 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 Likey.